Chiroqchida maktab direktori o'rinbosari o'quvchini urganlikda ayblanmoqda. Chiroqchi tumanidagi maktabda o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari o'quvchini qattiq haqorat qilganlikda va urganlikda ayblanmoqda. Bu haqida Qashqadaryo viloyati HTB ma'lum qilgan. Keltirilishicha 2019-yil 25-oktyabr kuni Chiroqchi tumanidagi 89-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 8-B sinf o'quvchisi Xoldorov Jamshidni maktabning o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari A. Xudoyberdiyev sinfxonasidagi o'quvchilar oldida urgan hamda shani va qadr-qimmatiga yerga uruvchi haqoratli gaplarni aytgan. Shu sababli o'quvchining bobosi X. To'rayev maktabga kelib, A. Xudoyberdiyevga nisbatan u aytgan haqoratli gapini isbotlab berishini, agar isbotlab bermasa, unga nisbatan e'tiroz bildirib, tegishli joylarga murojaat qilishini bildirgan. Mazkur holat yuzasidan 89-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari A. Xudoyberdiyev qayerda ekanligi surishtirilganida 2019-yil 28-oktyabr kuni soati 12:00 dan tuman tibbiyot birlashmasidagi terapiya bo'limida yotib davolanayotganligi aniqlandi. A. Xudoyberdiyev bilan suhbat o'tkazilganda o'quvchisi Xoldorov Jamshid Bobur o'g'lini urmaganligi va haqorat qilmaganligini aytdi. 89-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quv tarbiya ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari A. Xudoyberdiyev kasalxonadan chiqqandan keyin faoliyati to'liq o'rganilib, amaldagi qonunchilikka asosan chora ko'riladi. Ayni paytda holat yuzasidan tegishli o'rganishlar davom ettirilmoqda. Kerak, akini ishlatgansiz? 3-ta ishlar. Soqolingizni ishlatganingiz 3-ta, real narsa. 3-ta ishlar 3 oyga yetdi, aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tga ega bo'ldi. 2,5 oyda. 2,5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz, aka. 2,5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.